Zavodni narxidan 1,5 million kamiga. Respublika bo'yicha вызов. Aqli yetmaydi hech kimni. Cobalt avtomashinalariga zavod narxidan 1,5 million so'm chegirmamish. Mana man sizlarga respublika bo'yicha вызов tashlayman, вызов ni qabul qilib olinglar. O'zimizni mashinalariga emas, иномарка larga. Ko'rib turgan T2 иномарка sini naqd 24 oyga o'stan narxida foiz va penyalarsiz o'zingiz nomingizga chiqarib bersam nima deyapti? Undan tashqari naqd pulga 58,5 million so'm tan narxidan chegirma qilib beraman. Jetour X70 иномарка sini naqd 12 oyga o'stan narxida foiz va penyalarsiz o'zingiz nomingizga bo'lib-bo'lib to'lashga chiqarib bersam nima deyapti? Undan tashqari naqd pulga 19,5 million so'm tan narxidan chegirma qilib beraman. Jetour Dashing иномарка sini ham naqd 24 oyga o'z tan narxida o'zingiz nomingizga foiz va penyalarsiz chiqarib bersam nima deyapti? Undan tashqari naqd pulga 20 million so'm tan narxidan chegirma qilib beraman. To'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun kommentariyada Jetour T2, Dashing yoki X70 so'zini yozib qoldiring. Menejerlarimiz sizlarga to'liq ma'lumotni berib o'tishadi va bizga obuna bo'lishni unutmang.